kirish niyatim yo'q edi bu yerda. Shohjonim telefon qildida, sen o'sha yerga ko'rmay dedi. Ko'rsam dedi, ashu muhabbat apeni bir yoqli qilaman. Yo'q, ishonmayman. Agar bunga o'xshagan mehribon bo'lsa, oka, bir kundan qara bir kundan qarayman derdi. Ey, notavon ko'ngilga qotir jamasho degan gap bor. Eshitganman uni. Bu baxtiyorlarni hammasini shunaqa qovog'i soliq bo'ladimi? Jiddiy? Ha. Qancha baxtiyorlarni ko'rgan bo'lsak, hammasi qovog'i soliqda, hayotdan doim norozi. Tinchlikmi? Qiyin bo'ldi, lekin menga ana yo'l berdi. Men bola uylanaman, men roziman deb. Yaxshi ayol ekanda. 2018-yil uylanganman, 2019-yil uylangansiz. Ajrashganman. Ko'cha qizi olib qolib, bizcha Ko'cha qizi, u nima degan, qaysi ma'noda? Ha, ha. Shunaqa tushunibdi-ku odamlar, yordam so'rab boribdi muhabbat opaga deydi. Men yordam so'rab kelmaganman-da. 2017-yillarda Ispaniya doktorantura kursini tugatib kelganman. O'sha yerga borganimga ham meni hamkasblarim Gulmira borgan paytingda O'zbekiston milliy raqsini borib ko'rsatib kelgan degan edi. O'ylar cho'zib osmonlar. Umuman qoyil bo'ldimman. Har tomonlama tayyor. Yo, men hayron qolgan. Ey, Samarqand. Hamma narsani eplagansiz. Qayoqqa qarayapsizlar? A bu shundoq xazina qiz-ku. Ular bilan ajrashib, ikkinchi bora shu sovchilardan menga kelib, shu qizni meni yo'ldan urgan edi. U qiz bilan oilasi o'xshamadi. Baribir yana keldim oldingizga. Turmushga chiqasmi deganga men aytdim, yo'q. Tamom. Qaytdimi, u ikkinchi marta meni qanday qilib menga erlik qila oladi u inson? Juda to'g'ri. Sarv qomat nozik badan san voy doday urg'iloyin o'zingdan seni. Ular rosa maqtashdi. Yigitni uylanmagan, hamma hurmat qiladi. Xudo xolasa hammani duosini olasiz. Xolas shirin gaplar bilan mana xolas ko'ndirishdi. Uzoq bormadi o narsa. Voy qaray, men tashqarida qolib ketyapman-da. Ha ha. O, o'zingiz bormi hozir? Ha. Tirikmi? Ha. Uylandimi? Yo'q. Ajrashdingizmi? Mani 2 yil xizmatimni qilasan. Ana undan keyin o'ylab ko'raman. Tirik odammi? Tirik odam, miyasi yaxshi ishlaydi taksida. Kechasi ishlamay qoladi, deb bir o'qarash kerak. Asiyordan chiqqan qo'ziqorligingizni unutib qo'ymang-da endi. Kiprikdan ham qisqadir. Moli dunyo yo'llari. Ibrat bo'lsin Iskandar ochiq ketgan qo'llari. Assalomu alaykum qadirdonlarimiz. Zo'rtiba telekanalining yor-yor dasturi yana efirda. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Xuddi mana shunday xush kayfiyatda dasturimizni boshlaymiz. Undan oldin esa mamnuniyat bilan hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, har galgidek bileta tekstil mahsulotlariga va albatta Validam liboslar do'koniga-yu, ko'rinish uchun esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat, keling. Asalbek Shodmonov 1977-yil 45 yoshda Jizzax viloyati Do'stlik tumanidan 2 marotaba oila qurib ajrashgan. Ikkinchi oilasidan 1 nafar 7 yosh qiz farzandi bor. Hozirda dehqonchilik ortidan ro'zg'or tebratadi. 80 yoshdan oshgan ko'zi ojiz otasi bilan birga yashaydi. Ota-onamning duosi ming dardimning davosi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i iymonli, vijdonli, oilasiga sadoqatli inson bo'lishini istaydi. Baxtiyorjon Rahmonov 1987-yil 35 yoshda Sirdaryo viloyatida dunyoga kelgan. Farzandsizlik sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Ma'lum muddat Rossiya Respublikasida qurilish sohasida faoliyat yuritgan. Hozirgi kunda vaqtinchalik ishsiz. Bo'lajak ayoli turmush o'rtog'ini hurmat qiladigan, oila a'zolarini qadrlaydigan inson bo'lishini istaydi. Soyibjon Odilov 1996-yil 26 yoshda Andijon viloyati Izboskan tumanidan hozirgi kunda fabrikada faoliyat yuritadi. Ishtirokchimizning so'zlariga ko'ra, ayolining oilaga yengil munosabatda bo'lganligi sababli 1 yil yashab u bilan ajrashgan. 1 nafar qiz farzandi bor. Hozirda u sobiq ayoli bilan birga yashaydi. Bo'lajak ayoli eng avvalo iymonli, turmush o'rtog'iga xiyonat qilmaydigan inson bo'lishini istaydi. Asalbek, Jizzax viloyatini? Assalomu alaykum. Jizzax viloyati, Safarobod tumani, Yorqin Shufeydan. Siz ikkinchi marta kelishingiz? Ikkinchi marta kelishim. Ha, tinchlikmi? Endi to'g'ri kelmadi. Nima to'g'ri kelmadi?
Özümge masını çıkmadım. Yarıya da sonra çıkanıza ki yengelik oldu mu? Yengelik şu telefon oldu, 5'te telefon oldu şu. 5'te. Görüşmediyiz hiç kimine. Yok fakat telegramda. Ne demek ki telefon orkali doğru kemedeyle birbiriyle. Görüşüş gereydi ki. Bulmadı da görüşük. Görüşmeyeyim ben dedi mi? Bulmadı diyen sordum ben diyen. Telegramda görüşük gördüm de resmen ayı. Oldu şu. Yokmadı sizge. Yokmadı. Sizge yokmadı. Şu. Şimdi yoka diyen katma vereyim sizge. Durmayı ben şimdi kulağa ulaşı çıkmalı yandım da. Herkes kur yapmış. Şimdi ben karayın kim gözü vardı sizi de. Anakaları cizah hulayetiden. Acıreşken. İşlemeydi diyen sözlerini kim yazdı? Bazı işlemeyi ben de otam... Otam anası ki karardı sizde mi? Toktamırada ki... Yok da otam anası karardı. Ama halen kararsın mı? Hazırım özüm karayıp ben de toktamırada ki... O dengesalik ki onu merkeğe yemez miydi ki o? İşlememem vakti de. Yok şimdi çol kemperi pensiyesinden geçiyorsun. Ha şunu da yok. Rısı şunu da. O da şunu verip koyup ki. Onu da bereket yapayım. Rahmet. Otam ananı razı taşı gerekiyor. Yok bu bereket yapış ki tapursun. Şimdi böyle pensiyonluk sabıdan çol kemperge karab durdu. Şimdi. Yettiği her gün resimi koyup indemeyi kamagansız, gaplaşkansız. Gaplaşkan mı? Şaraitli gaplaşkansız. Doğru. Sizi şaraitinizi kurtarmayan. Ben şimdi sen onun gibi bağırıp otonun gibi karab oturamandı. Ha doğru. Şimdi de yapalım. Şimdi de yapalım. Şimdi de yapalım. Önünden geliş gereği esası yapma. Aslan katı işlememem hazır. Adamım her oturma. Şimdi? Ne demek istabdan yaşıyorsunuz? Ya, pensiye. Ben varsam kimi pensiyesinden yaşayayım? Şu da. Degen. Şu. Öyleydi ama sen bargan buna yaşayacağımdan ki. Ne demek yapmayacağım orada? Deydi de hocam. Tamam ne öyleyse gereydi. Ne zaman hazır ki kendim çıkıp. Ya toktamırada ki? Kelişke iyi gidek hemen tek hemen. Ben öyle püleyem kereyim. Özüm de vardı miydi? Toktamırada ki şu karayımın degenem çıktı. Şimdi, fakat ben özümge doğru kemedi. Yeah, hala. Köngülge. Doğru kemi. Hey, notavan kongulge kotur camaşa diyen yap var. Eşitken ben onu. Yo, Asal Bey. Opa singiller yok da. Yok, yükkan var. Bitti, yükkan alakada duradı. Dök yüz bu arada. O öyleli. O öyleli. O öyleli. Şimdi kelin vaktince kelip karab tursa yo. Siz de o yüzden bir işe ilinip olsayız. Mesela etelik keçkurları siz şunu sal bir... Ne dedi? Tertipkes olsa bulmaydı mı? Hakikaten hem kimlik işi mümkün. Doğru, doğru. Yani kemden kem de unaka kızlar. Şimdi böyle işleyemem, deseyim, özüm karayemem, ben atayınım yine ki. Hı hı. Benim boynumda da. Hop, hop. Ben atayınım, karayemem deyip hızmat kuramak için basma. Böyle işleyemem, kısım o zaman işleseyim. Ama o da işleyemem dese işlesin böyle. Asal Bey. Ünlüyem işini kısın, özün işini yem. Kursatudan ki bütün Uzbekistan'daki bana şu dastonu kurgan insanlar like basıştı da. Kaysa bana da ki hakikaten hem kayıl. Adamlar mesela otanası ki karayışki işçi oladı. Lekin bu böyle uzun karayetken eken deyip kançalık yaş görüştü. Lekin telefonlar kim bo'lgani qaraganda bu narsa to'xtamartikam aytgandek mesela meni qanaqa qilib boqadi degan bo'lishi ham mumkin-da. Mesela sizga tegadigan ayolchi mesela kambag'al bo'lishi mumkin bechalarim. Bitta ko'ynagim ikkita bo'larmikin, ikkita to'rtta bo'larmikin degan niyatda keladi. Ko'rinishingiz yomon emas, husningiz yomon emas, qaddi-qomatingiz yomon emas. Lekin bu yog'ichi bu yog'ini o'ylayotdi-ku. Hop, nimaga ukangiz kelib sizni aka ishga kirgan men qarab turaman. Endi u ham oilasini, bola chaqasini boqish kerak. Hop, demak bu ham sizga qarashib turibdi-da baribir ham moddiy tomondan. Endi yo, endi har zamonda qarashib turadi. Yo'q, men ishonmayman. Yo'q, ishonmayman. Agar bunga o'xshagan mehribon bo'lsa, aka bir kun sen qara bir kun men qarayman derdi. Savob uchun ey xudo, nima qilmaydi inson. Men ko'rganman bunaqa kunlarni. To'g'ri, to'g'ri to'xtamurod aka. Odamlar har kuni savobni izlab yuradi-ya. Bu ota-ona uchun talashib bir domla aytgandilar-ku, har kuni savob uchun talashmaysanlarmi deb. Akajon, bugun men ozgina savob olay deb. Meni efirda ko'rganlar yo'q mahal aytishadiki, menga hadib uy-joyim bormi deb anaqa qo'yadi, so'rayveradi. Anaqa qo'yadi. Aha, uy-joyi bo'lmasa nima, kaptarxonaga uylanadimi? Gapirmang. So'rayman. O'sha telefon qilgan qizlar ham o'ylaydi-da, men faqat ota-onasiga qarashga olyapti deb. Shu nima deb o'yladi? O'zingiz o'sha gaplashganda bir marta topaman, tuzuqroq. Bir kimnidir olaman otamga qarashga. Siz onamga mayli qarab turing, siz ham ishga chiqing deb tushuntirsangiz, topiladi ayol. Men bundayda men mayli ota-onaga qarash oson emas, men o'zim qarayman-da. Yo'q, oson emas. O'zim boshimdan o'tgan. Mayli ishlayman desa, bola chaqa qilaman deb farzand bo'lgandan keyin qarab ketish mumkin demoqchiman-da ishlab. Unga ham
mayli deyapman, men o'zim farzandi bo'lishim kerak-da, mening yoshim o'tyapti. Ha, ana shu gapda. Shu. Mayli, farzand nima qilib bersa ham, mayli ishlayman desa. Keling, kayfiyatimizni yaxshilaymiz. Xudo xohlasa bugun albatta, Xudo xohlasa chin dildan niyat qilaylik, bo'ladi. Baxtiyorjon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sirdaryo viloyatidan keldim. Sirdaryo viloyatidan? Bu baxtiyorlarning hammasini shunaqa qovog'i soliq bo'ladimi? Jiddiy? Ha. Qancha baxtiyorlarni ko'rgan bo'lsak, hammasi qovog'i soliqda, hayotdan doim norozi, tinchlikmi? Yo'q. Nima? O'zi baxtiyor, hayotda baxtiyor. Oti baxtiyor, lekin hayotdan doim norozi. Nimaga? Farzand o'ligidan. Xo'sh. Sirdaryoni qayerdansiz? Xovosman. Xovosdan. Aha. Farzand yo'g'idan ajrashdim. Farzand o'ligidan ajrashdim. Kimda ekan ayib? Ayolimda ekan. Bildingizmi buni? Aniq. Aniq. Javobini aytdi. Siz boshqa insonga uylaning deb menga javob berdi. O'zi javob berdi. Bilasizmi qanchalik qiyin baxtiyor. Ajrashdingiz keyin. Ajrashib ketdi. Ayolingiz ham juda savobli ish qildi. Aqlli ayol ekan. Necha yil bo'ldi bechat bosilganiga? Qancha bo'lmadi? Ha, yaqinda. Aha. Ma'qul. Yana bitta narsa. O'sha ayolingiz ajrashayotganda juda ham qiyin bo'ldi ketishi. Qiyin bo'ldi, lekin menga ana yo'l berdi. Men bola uylanvarim, men roziman deb. Yaxshi ayol ekanda. Sabjon, sizga o'tamiz. Xo'sh, siz ham kelgandingiz a? Yo'q, bir qatlasha olmasdan qaytib ketgandim. Qaytlasha olmasdan qaytib ketgandingiz, lekin kelib bu yerda men ko'rganman, siz gaplashgandik, ha. Xo'sh, Sabjon. Andijondan Izboskan Yurkirovdan kelganman. Izboskandan siz a? Aha, Izboskandan. Xo'p. Yurkirov bilan 26 yoshda qanday ajrashish mumkin? Bola 2018 yil uylanganman, 2019 yil uylangansiz. Ajrashganman, ha. Ko'cha qizi olib qolib, bizcha ko'cha qizi bo'ldi. Ko'cha qizi, u nima degan, qaysi ma'noda? Ha. Bunisini aytishcha qiyinroq. Tushunarli. Sohibjon, mayli peshonada bor ekanda, u kam endi. Yoki bo'lmasam juda ipni qo'yib yuborgansiz. Bilmasdan uylangan, to'ydan kelgan. Ana shunisi gani endi jahlim chiqdi mana. Ana bu gapirayotgan gapingni o'ylab gapirgan bo'lam. Kim bilmasdan o'ylanadi? Men u qizni unaqaligini bilmaganman. Yo'q, bilmasdan kim o'ylanishi mumkin? Nega tentak odam o'ylanaveradi bilmasdan? Yo, to'xtating. Yoshlik qilganlar deb. Uchrashuvga chiqqanmidingiz? Ha, uchrashuvga chiqqanman. Sezadi-ku. Yoshlik qilib bo'lganman. Yoshlik qilib, to'g'ri endi, ba'zida bo'ladi shunaqa. Tajriba bo'lmagan. Yosh nima? Bugun tasay aytibdi. Bilmasdan demagin-da, bilmasdan o'ylandim. To'xtang aka. Bugun tasay aytibdi-da, 19 yoshli deydi kiyo, 18 yoshli qizga o'ylanyapti, aytdim. Bu ikkita bola dedim. Ke qanaqa qilib bola boqishar ekan dedim. Ularni o'zi bola-ku desam, ha deydi, eplab ketadi deydi. Ha, desam onasi ham 17 yoshda deydi, otasi 18 yoshda turmushga chiqdi. A, uzr, ha, kechirasiz dedim. Uzr. Sizga o'xshagan, menga o'xshagan bu jonlar boqadi. Gapirmang. Shu. Shuda endi boshqa nima bo'lardi keyin? Mayli, nima bo'lganda ham ilohim hammasi o'z baxtini topsin. Xo'sh, bo'lmasam biz har uchala kuyovlikka nomzodlarimizni o'rganib chiqdik. Demak, eslatib o'taman, ekraningizda yana bir marotaba, ikkinchi marotaba qatnashayotgan Shodmonov Asalbekni ko'ryapsiz. 45 yoshdalar, Jizzax viloyatining Zafarobod tumanidan kelganlar, ajrashganlar. Agar eslasangiz, bular ota-onasini bu yorug olamdagi juda katta savobini olayotgan inson. Ilohim mana shu ajr savobini sizga birdaniga bir chiroyli kunlar bilan siylasin ilohim. Asalbek, biz chin dildan so'raymiz siz uchun, ukajonim. Va ayni damda Telegram qasdida shunaqangi bir savob talab, chin ma'noda bir nima deydi, Alloh yo'lida shularga bir yordam berishni istagan va Asalbekni o'zini ham chin ma'noda hurmat qiladigan bir yaxshi qiz uchrashini chin dildan so'ragan bo'lardik. Marhamat, telefon qiling azizlar. Jizzax qizlari, men bilaman sizlarni. Juda ko'p ichingizda shunaqangi qalbida quyoshi borlar, qalbida bir iymonli, insofli qizlar ko'p-ku sizlarda. Nima deb demoqchisiz? Muhammad aka, oldingi kelganda shunaqa tushunibdiki, odamlar yordam so'rab boribdi Muhammad aka deb. Yo'q, men yordam so'rab kelmaganman-da. Kap katta nevara ko'rgan yosh kattasi shunaqa fikrga boribdi-da, men unaqa yordam so'raganim yo'q. Har kim dunyoni qarich bilan o'lchaydi, ukajonim. Qo'yavering. Hozir xalqimiz o'rganishdi, birovni g'ibat qilish qilib, o'ziga do'zoxda o't qilishdan tiyilishyapti. Tushunyapsizmi? Maqsad oila qurish. Ha. Xalqimizning madaniyati saviyasi juda ham oshib boryapti. Kun sari o'sib boryapti. Azizlar, 3-chi renessansda yashayapmiz. G'ibat bizga yarashmaydi. Odamlarni muhokama qilish bilan umrimizni o'tkazishimiz shart emas. Demak, faqat yaxshi yashash kerak. Baxtiyorjonga keladigan bo'lsak, Rahmonov 35 yoshda ekanlar, Sirdaryo viloyatidan Xovosdan kelganlar azizlar. Bepushtlik tufayli ajrashganlar. Tez kunlar ichida, Xudo xohlasa, ilohim Baxtiyorjon ham o'z juftini topsin-u, Xudo xohlasa tez kunlar ichida ota degan rahmat. Buyuk nomga sazovor bo'lgan paytingizda ko'tarib keling, biz suyunchilab beraylik sizga. Rahmat. Xo'pmi?
Xudo xohlasa. Va Soyibjon Odilovga keladigan bo'lsa, 26 yoshli kuyovlikka nomzodimiz Andijon viloyatidan kelganlar iz bosgandan. Demak, bular ham ajrashganlar. Aytishlariga qaraganda 2018 yilda turmush quradilar, ammo ahli ayollari o'zlari istagandek bo'lmay chiqadi. Shuning uchun ham ba'zida taqdirni o'yinlariga ham tan berib, tan beramiz. Boshqatdan taqdirni qo'shishga to'g'ri keladi, iloji yo'q. Boshqa iloji yo'q. Xo'sh, taqdirlar bilan tanishdik, biz esa kelinlikka nomzodlarimiz chaqiramiz. Marhamat, kelinglar. Gulmira Tursunova 1983 yil 39 yoshda Samarqand viloyati Toyloq tumanidan turmushga chiqmagan, ma'lumoti oliy, Samarqand iqtisodiyot va servis institutida o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Hech qanday chegara bilmaydigan ikkita mo'jiza bor. Biri quyosh nuri, ikkinchisi esa ona mehridir degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i oilasiga va ayoliga vafador, sadoqatli, halol, oliy ma'lumotli inson bo'lishini istaydi. Gulmiraxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Samarqanddan alangalik salomlar. O'zim o'rgilaysiz. Rahmat, rahmat. Samarqand azimdan bizga salom keltirdingizmi? Dovonlar, o'sha tog'lar, o'sha oho, nechta avliyolarni, anbiyolarni bosib keldingiz, ha? Shunday, shunday. Rayonidan salom. Tayloq rayonidan. Tayloqdan. O'zlariga ham qarang, 39 yoshli ayol, ko'rinishlarini qarang. Yo'q, hali turmushga chiqmagan bu qiz. O'shani aytaman. Jahlimiz chiqib bugun berib yuboramiz bu qizni. Bu nima degan gap? Shunday bo'lsin. Ya, ha Salbek. Uzatib yuboramiz bugun. Ha, bo'lmasam Gulmiraxon. Labbay. Oilada nechtasizlar? Biz oilada 5 ta farzandmiz. 2 ta opam, akam, ukam bor. Ota-onam ham, o'zimiz oilamiz hammamiz ziyoli oilalarmiz, oliy ma'lumotli. Otam, dadam 2 yil oldin o'tib qoldilar. Hozir onam bilan birga yashayman, akam bilan. Alloh rahmatiga. Uyda joyli, bolali, ammasi, farzandli bor. Baxtli hayot kechiryapti, faqat menga kelganda shunaqa bir vaziyat bo'lib qoldi. So'ramoqchi edim, kim yubordi sizni? Kim maslahat berdi? Juda ham chiroyli savol bo'ldi. Men shu o'rinda mana shu televiziya orqali meni ko'rib turgan barcha meni yaqinlarim bor. Menga maslahat bergan insonlar bor. Birinchidan meni onam, ikkinchidan meni ikkita sinfdoshim bor. Ikkita sinfdosh qizim. Qizlar bor, biri Firuza, ikkinchisi Nigora. Juda ko'p undadi meni mana shu televiziyaga, mana shu ko'rsatuvga chiqishimni. Boshida sal andisha qilib turgan edim, lekin qat'iy qaror qildim qatnashishga. Meni ko'rib turgan bo'lsalar, ularga alohida salom yo'llayman. Gulmiraxon, qanday kitoblar o'qiysiz? To'g'risini aytadigan bo'lsam, hozir shu kasb taqozosi bilan kitob o'qiy olmayapman-u, lekin kitoblar yozib turaman. O'zim mutaxassisligim turizm bo'lganligi uchun darslik, o'quv qo'llanma, monografiyalar chop etirganman darsliklar bo'yicha. Bundan tashqari bo'sh vaqtlarimda asosan hobbi deyishadi. Bo'sh bo'lgan paytlarimda she'r yozaman va o'zbek milliy raqslariga raqs tushib, ana shu hayot zarbalariga bardavom bo'lib, bardosh berib kelyapman. Yashang, yashang. Yashang, sinchalak, sinchalak bo'ladi deydi-yu. Azizjon Murzakovdan iltimos qilgan bo'lardik. Bitta tanovorni bersalar-da hozir bir maza qilib biz ham Gulmiraxondan raqsni tomosha qilib, motivatsiya bilan keyin davom ettirsak. Mayli, rahmat. Bo'ladi. Endi sen rahmat, yashang, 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 rahmat, rahmat. Juda ham yaxshi chiroyli raqsga tushar ekansiz. Rahmat. Zamira, bu raqslarimni to'g'risi men o'zi 1 yil
İspanya'da 2016-2017 yıllarda İspanya doktorantura kursunu tugatib kelganman. O'sha yerga borganimga ham meni hamkasblarim Gulmira borgan paytingda O'zbekiston milliy raqsini borib ko'rsatib kelgan degan edi. Men yerga borib xorazmcha o'zbekcha raqsga tushdim va bir yil o'qigan paytlarimda ispancha sivil tangosini ham raqsini o'rgandim. Video tasmalarga muhrlaganmisiz? Ha, albatta, rasmaga tushganman. Majnun tolning davdalari mening baxtim gavdalari aytsam ada bo'lmaydi boshkinamning avvolari ketsam ayla jonam ketar jonam bilan shu jon ketar ketsam ayla jonam ketar jonam bilan shu jon ketar oshiqning armonlari bo'ylar cho'zib osmon. İspanya'da o'qib yurgan paytlarimda ozgina bo'lsa ham musofirchilikni his qilib kelganman. Mana shunday bir paytlarda sog'inch meni juda ham o'sha ilhomlantirdi. 2016 yil noyabr oylarida yomg'ir yog'ayotgan paytda shu balkonda turib okeanni bo'yida she'r yozgim keldi. Chunki onam til adabiyot o'qituvchisi sog'indik, suvni sog'inganim. Onam til adabiyot o'qituvchisi menga mana shu tomonlar ham juda ham ko'p menga ijobiy ta'sirini o'tkazgan. Shunday paytda o'ylab shu balkonda o'tirib she'r yozganman. Agar ruxsat bersangiz, mana shu she'rni aytib beraman. O'zga yurtlar ichra yurdim, topmadim bir marhamat do'st. Na qilayin cho'g'landim men topmoq istab qora ko'z bu savdolar bor ekan deb cho'g'landim tinchitmoq ko'nglim quyosh botgunicha kutdim kelmadi bir qora ko'z. Qoyil. Umuman qoyil bo'tirman. Har tomonlama tayyor. Yo'q, men hayron qolganman. Samarqand. Hamma narsani eplagansan. Qayoqqa qarayapsizlar? Gapirmang. Bu shundoq xazina qiz-ku. Menga juda ko'p sovchilar chiqqan, o'sha sovchilarni yo'ldan qaytarganlar va o'zlarini qizini taklif qilib, ular bilan ajrashib, ikkinchi bora shu sovchilardan menga kelib, shu qizni meni yo'ldan urgan edi. U qiz bilan oilasi o'xshamadi, baribir yana keldim oldingizga, turmushga chiqasmi deganga men aytdim, yo'q. Bir marta ketdi chunki men uyimgacha kelmasdan turib, yashang. Shunday bo'lgandan keyin men aytdim, yashang. Erkak kishi bitta gap gapiradi va kesadi. Tamom. Qaytdimi u ikkinchi marta meni qanday qilib menga erlik qila oladi u inson? Juda to'g'ri. To'g'risini aytaymi? Ha. Qo'rqyapman gapingizdan. Bu qizga. Olim ma'lumotli. Shunday. San'atni tushunadigan odam bo'lmasa turmushga chiqarg'im kelmay qoldi. Shunday. Uncha-muncha odamga bergingiz kelmayapti men ham. Endi agar san'atni tushunmasa. Ha. San'atni tushunadigan odam yoki ongli odam bo'lmasa hali bir dasta gulni g'ijimlab tashlaganday gap. Juda to'g'ri. Shunday bo'ladi. Meni mana shunday bo'lib shakllanishimda nafaqat meni ota-onam, balki universitetda meni tarbiya bergan, bilim bergan meni ustozlarim bor. Meni ustozlarim universitet menga bekordan bekorga ikkita diplomni bermagan. Men har bitta o'sha oilaviy o'sha jihatlarni hammasiga men tayyorman. Oddiy o'sha qishloqda yashasam-da meni onam meni har tomonlama juda ham chiroyli tarbiya qilgan. Men o'zimga bunday ta'rif berishim balki noo'rindir. To'xtab turing. Lekin Gulmirajon, qani ona, ona bilan keldim dedingiz-ku. Gulmiraxon, qani onangizni boshlab chiqing bo'lmasam. Assalomu alaykum. Ayajon, ismingiz qanaqa? Men ismim Sharofat opa. Sharofat opajon, yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. Sizga ming rahmat shunaqangi. Aqlli, ziyoli, oqila, fozila qizlarni tarbiyalaganingiz uchun. Rahmat. Juda bilimdon yaxshi qiz ekan, bizga yoqdi. Rahmat. Hatto raqslarni ko'rib maza qildiki. Bu san'atni juda yaxshi ko'radi-da. Uyga ham shunday. San'at bizlar o'zim ham yaxshi ko'raman san'atni. Oilaviy, oilamiz hammasi o'qimishli, ziyoli oila. O'zingiz ham kitob o'qishni yaxshi ko'rasizmi? O'zim o'qituvchi bo'lganman. Siz kimdan yaxshi ko'rasiz o'qishlarni? Abdulla Qodiriy, Abdulla Qahhor, O'tkir Qoshiyev, yoki Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, hammasi o'qiganman. Lekin ko'proq men g'azallarni yaxshi ko'raman. Ashlay turam o'zim. Ashlay aytasizmi? Bo'ldi, shunda eshitamiz bo'lmasam. Qani? G'os bo'ytayapning aynalayin o'zimdan ashlas. Aha. Aynalayin o'zingdan seni. O'rgilayin o'zingdan seni.
Sarı qomat nozik badan sen vay doday urgiloyin o'zingdan seni Sarı qomat nozik badan sen vay doday urgiloyin o'zingdan seni Bora yirib yoningga tegib ketay joningga Bora yirib yoningga tegib ketay joningga Ey yashay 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 Abu ham san'atkorlar oilasi qarang san'atni yaxshi ko'radigan san'atni hurmat qiladigan insonlarni bilasizmi qalbida g'ubor bo'lmaydi-da Ranappa Hozir shuni aytmoqchi edim Endi to'xtamir akamga ko'r shu san'atni ichida ko'ngillari toza Xudoroma turmush o'rtog'im ham san'at sevardilar Ben agar ashlasam o'sha o'ynardi. Ana bo'lmasa, teng tushgan ekansiz. Oilamiz juda ham yaxshi edi. Qaynonam bordi, qaynotam bordi. Va 5 nafar farzandim bor. Hammasi oliy ma'lumotli. Kelinlarim, nevaralarim, ular Kelinlarni ham oliy ma'lumotlisini oldingizmi? Kelin, ta kelin vrach, ikkita inyasi o'tgan, ikkita qizim vrach. Yaxshi. Bittasi kaprato ismini bitirgan o'g'lim, bittasi rejasiyani bitirgan o'g'lim. 16 ta nevaram bor. Bitta yoram bor. Ey yashay. Siz baxtli ayol ekansiz. Hammamiz xudoga shukr o'tiribmiz sizga. Hammamiz baxtli, taxtli, xudoga shukr. Hech qana kamchiligimiz yo'q. Orzavasli, hamma bizni havas qiladigan oila. Aliga ma izzatli, hurmatli, mana shu qizim ham insonlar o'ziga hurmat, izzatli, obro'li. Rahmat ayajon. Shu bitta duo qiling shu qizingiz ilohim mana shu go'shangilarda baxtli, taxtli bo'lib ketsin ilohim. Dunyom tinchligini bersin, yurtimiz obodligini bersin, podshomizning adolligi bo'lsin. Mana shu Mirzayev prezidentimiz ham ular umrlari uzoq bo'lsin. Bizlar butun bo'lsin. Mana shunday ola shunday mana shular joy yaratib qo'yganlariga ming rahmat. Sizlar hammalaringiz ular martabalar ulug' bo'lsin. Farzandlaringiz hozir halovatlarni ko'ringizlar. Kasb-konlaringizga umr jonlaringizga xudo baraka bersin. Martabalaringiz bundan ham ulug' bo'lsin. Nonlaringiz butun bo'lsin. Uzoq bo'lsin umrlar, uzoq bo'lsin. Har doim mana shunday odamlarga savobli ish qilishingizni to'xtamangizlar. Rahmat. Sağ bo'linglar. Samarqandliklarga bizning nomimizdan salom. Aniq bilaman. Ertadan boshlab ko'rsatuv ketdiki, uyingizni tagini sovchilar bosmasa mana men kafil. Hammalaringizga rahmat. Mana shunday chiroyli bir kunda sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Menga onamga nasib qildi mana shu studiyada chiqib, butun O'zbekiston bizni hozir ko'ryapti. Mana shu chiqib shunday yaxshi bir kunlarda sizlarni ko'rib, sizlar bilan ham suhbat bo'lganim uchun ming shukr, ming rahmat. Sog'-salomat bo'lingizlar, ishlaringizga omad. Bundan-da martabalarga erishib yuringizlar. Hamisha erni ardog'ida bo'lib yursiz. Aytganingizga rahmat. Mana bilitet tekstil mahsulotlari. Shunday, rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar. 100% bilitet tekstil mahsulotlari 100% paxta tolasidan tayyorlangan sizlarga ilohim. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Sog' bo'ling, ayajon. Samarqandga taloqqa bizning nomimizdan salom. Sog' bo'linglar. Azizlar, bizda mana shunaqangi gaplar. Siz ham maza qilyapsiz, to'g'rimi? Biz ham. Endi esa biz xush mamnuniyat bilan yana bir kelinlikka nomzodimiz chaqiramiz. Marhamat, keling. Zamiraxon Sherova 1983 yil 39 yoshda Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanidan ishtirokchimizning so'zlariga ko'ra 4 oy yashab o'zaro kelishmovchiliklar sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Farzandi yo'q. Hozirgi kunda o'z xonadonida tikuvchilik qiladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i hayotda o'z mustaqil fikriga ega, haqiqiy mard inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum hammalaringizga. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qashqadaryo viloyatidan? Shahrisabz. Shahrisabzdan, a? Ulug' Shahrisabzdan. Zamiraxon, nima bo'ldi ajrashibsiz 39 yoshda? Farzandlar bormi orada? Ayyo'sh qancha oy yashadi? Menimcha oldinroq bo'lsa kerak. Oldin kelgandi. Ha? Oldinroq ajrashgan bo'lsa. Siz oldin kelgandingiz-a? Albatta. Zamirajon, Zamirajon, nima bo'ldi? Olmaliq shahridan bir o'ylanmagan yigit chiqqandi. Aha. Xolalari topgandi mani. Sha xolamillam orqali bo'lib ketdi. Ha, ha, ha. Ular rosa maqtashdi. Yigitni uylanmagan, hamma hurmat qiladi, Xudo xolasa hammani duosini olasiz. Xolas shirin gaplar bilan mani xolas ko'ndirishdi. Uzoq bormadi u narsa. Nimaga? Nima sabab? Kimdan chiqdi endi u? Bittagina qaynsinglim bor, tonmishga chiqib ketishgan ular. Har kuni kelardi, akalarini yo'qda har kuni ertalab 8 da qaynsinglim
Men eşigimde borardim. Bola chaqasi bormi? Ha, farzandi bor. Xo'p. Har kun keladi. Har kuni soat ertalab 8 da menikida. Başta oramiz 20 kilometr uzoqlikda. Ehe. Shunda kelib hayotimda ish qilib aralashdi. Aralashib tururdi. Ham xo'janimni ham uncha sog'ligi darmasdi. Lekin kechasi bilan millat qilmayman. Mayli umrlar uzoq bo'lsin shu xo'janimni. Qarab chiqardim kechasi bilan. Ukol desa ukolni qilardim. Ish qilib kechasi bilan. Mazasi yo'qmidi xo'janingiz? Sog'liklari yaxshimas dedi. Nima sog'liklar yo'q? Nima sabab? Operatsiya deyishgan miyani ular qildirishmagan vaqtida. Ha, siz kechasini ularga qarab chiqardingiz? Ha, qarardim. Ha. Nimaga sinlar kechasi kelib qaramadilar? Ertalab 8 dan keladigan odam. Qarashmadilar. Hattoki uy joyigacha singlisi nomiga o'tkazib olgan. Bitta mashinani ukalari olgan. Xullas, akani nomiga hech narsa yo'q. Zaksda o'tkazamiz dedi boshida. Uydagilarimi xo'p. O'tkazishmadimi? Ertan o'ziga zaks bo'ladi dedi. Xullas o'tkazmadi. Keyin akani dadalarim telefon qilib so'rardi. Zaks nima bo'ldi? Nargiza, sizni qo'lingizda ekan hamma narsa zaks. Akamga baqirib berishgan qaynsinglam. Akamga ovozini ko'targan, olib ketsinglingni. Keyin hali xabari yo'q, kelib tashqarida qolib ketyapman-da. Ha-ha. U xo'jayiningiz bormi hozir? Ha. Tirikmi? Ha. Uylandimi? Yo'q. Ajrashdingizmi? Yaqinda kelgandi-ku, To'xtamir aka bu qiz. Yo'q, tushundim. Ajrashsak, o'tmagan. Bir oy yashadi. Nargizadan uydagilarim so'rayapti, men aytdim, 3 oy bo'ldi dedim. Qachongacha nima qilaman? Uydagilarim zaks so'rashyapti dedim. Mani 2 yil xizmatimni qilasan, ana undan keyin o'ylab ko'raman. Akam menga xo'jayinimiz, men javob beraman. Qaynisingil. Men u yerda hatto uyni xotin-qizlar qo'mitasi gapiryapti. Xo'jayinim ko'ziga tik boqib qaramaganda men hech ham faqat gapirsalar shunday yerga kirib turardim. U yoqdan qaynisingim telefon qilardi, xo'jayinim ertalab ishga jo'natardim. Yaxshi hisoblanadi xo'jayiningiz. Yaxshi edilar, faqat singillarini chizgan chizig'idan chiqmaydi. Ishlamaydi hech qatta. Taksi qilarlar. Qiladilar. Ha. Tirik odammi? Tirik odam. Miyasi yaxshi ishlaydi taksida. Kechasi ishlamay qoladi deb ro'y qarash kerak. Asab qilish mumkin emas ularga. Bo'lmani kechir. Ularni xafa qilish mumkin emas. Sizni xafa qilsa bo'ladi. Ha. Menda bo'lar ekan. Ha. Siz yerdan chiqqan qo'ziqorligingizni unutib qo'ymang-da endi. Farzand yo'qmi o'rtada? Yo'q, aytdim sog'lik. Albatta, albatta. Birinchi turmushga chiqqaningiz shu odamga turmushga chiqqansiz, to'g'rimi? Ha. Farzandingiz yo'q. Yo'q. Kelganimdan keyin uyimga ertasiga olsinim bilan akamullon bordilar. Ha. Biz Buxoroda ketib bo'lgandik dadam bilan. Aylanishga kechasi ertalabgacha o'tirib, olib ketaman, olsinimmi, men olsinim yaxshi ko'raman deb o'sha Mani olsanam, xo'p, yalindi uydagilarim, akalarim yo'q, bo'ldi. Endi yubormaymiz buni. Buncha to'g'ri qilishibdi. Chunki shu paytgacha men zaksni kutdik bizlar. Nimaga bunday qildi? Nimaga ikkalasi qaynonam, qaynotalarim o'tib ketishganlar. Ikki o'g'il, bir qiz qolgan. Endi qaynonalar qildilar-da, qaynisingiz. Shunaqa dedilar, 2 yil mana xizmatimni qilasan. Zaksni o'tmadingiz? Aytyapti-ku To'xtamir aka, 2 yil meni xizmatimni qilasan debdi. Keyin o'ylab ko'raman, bu uyni taqdirini men hal qilaman debdi qaynsingil. Aytdim-ku xotin-qizlar qo'mitasi gapiribdi dedim-ku. Qaynota qaynona yo'q, olamdan o'tib ketishgan. Ha. Bu qaynisinisi kelib qaynonalik qilgan. Men uydagilarimni kelishadi deb kutmadi-da bular. Ha. Lekin uydagilarim ikki mashin bo'lib shunda borishdi. Endi yo'lga yaqinlashib qoldim, telefon qildilar. Ular eshitdimi? Qaytaring dedi. Hozir kelyaptimi dedi. Ular qaytaring, iltimos qaytaring dedi. Ularni men chaqirganim yo'q, Nargiza dedim. Men chaqirmadim dedim. Mayli, zamina jo'y. Endi qarang. Xo'jayiningiz shundan keyin sizni so'ramadilarmi kelib? Jinnam, lekin kelmadilar. Telefon qilib har kuni shto nomerimni yo'qotganimcha akalarim nomerini tashab yubordilar. Telefon qildilar, "Sandan mingdan men roziman" deb aytdilar. Kim? Xo'jayin. Xo'jayiniz. Aniq aytdimi shu gapni? Ha, shunaqa dedilar. Sandan mingdan men roziman. Lekin menga xafa bo'lma. Lekin kelsang yaxshi bo'lardi dedilar. Men aytdim, yo'q dedim. Kelish niyatim yo'q edi bu yerda. Xo'jayim telefon qildida, "Sen o'sha yerga ko'rmay" dedi.
ko'rsam dedi. Ash muhabbat apeni bir yoqli qilaman dedi. Mayli, kelsinlar, endi biz ham gaplashamiz. Gaplashamiz. Yolg'iz emasmiz, har holda ijodiy guruhimiz juda ham katta bizni. Xo'p, mayli, o'sha xo'jayiningiz. Agarda vaqtida sizni asrab, siz bilan yaxshi hayot kechirganlarida edi. Bizga ham bu mashmashani keragi yo'q edi. 4 oy davomida zaksdan o'tmaslik bu ham yaxshi narsa emas. Qani edi, Zamira borgan joyida tub qo'yib, palak yozib, tosh qotsa edi, bizning asosiy maqsadimiz shu edi. Maqlamiz endi. Mayli, hikoya juda ham uzoq, lekin bilasizmi, odamni diliga ham juda qattiq ta'sir qiladigan ekan. Zamira, lekin bilmadim, bu hozir sizdan eshitganimiz. Men har doim aytasiz, tanganing ikkita tomoni, haqiqatdan ham. Men faqat ikkala tarafini hozir sizga ochiq-oydincha aytdim. Yaxshi. Agar ilohim shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bu yaxshi gap. Lekin degan joyi bor. Ikkita tomoni bo'ladigan bo'lsa, u yoqda boshqa gap bo'libsiz, boshqa gap aytgan bo'lsiz, uni ham o'zingiz bilasiz. Men faqat Allohdan qo'rqaman. Rahmat. Hozir Shahrisabz deb yashayapsizmi? Shahrisabz, ha? Mhm. Ota-onani uyida. Ota-onam. Aytdim-ku, onam o'tgan yildalar edi. Ha. Hammasi esimda. Esladik. Shunaqa. Xo'p, Zamirajon. Endi hozir baribir siz chiqqaningizdan keyin yana so'raydiganlar bo'ladi. Albatta. Xo'sh, qaysi viloyatdan bo'lsa ham maylimi? Albatta, mayli. Hammasi ham inson. Hammasi ham inson. Albatta. Qaysi viloyat, uni farqi yo'q. Ko'ngli yaqin bo'lsa, yaxshi inson bo'lsa, to'g'ri. O'zining mustaqil fikri bo'lsin har bitta insonni. To'g'ri. To'g'ri. Mana shunisini. Juda ham to'g'ri. Xo'p, Zamiraxon, bo'lmasam biz sizga Bileta tekstil mahsulotlaridan mana taqdim etamiz. Rahmat. Va Zamiraxonga o'xshagan qizlar, mana shu taqdiri o'xshamagan bo'lsa, yana xalq nima deydi deb uyda o'tirmanglar. Iltimos sizlardan. Chunki taqdiringizni eshitamiz. Ilohim qo'sha qaringlar. Lekin mabodo shunaqangi holatlar bo'ladigan bo'lsa, qarang, 4 oy xizmatini qilibdi, zaksdan o'tkazmabdi. Yana kelib aytarmishki, qaynsingil, sen 2 yil xizmat qilasan, keyin men o'ylab ko'raman. Yo, kechirasiz, biz ham o'ylab ko'ramiz. Yo'rni keyingi qizini sizga beramizmi, yo'qmi? To'g'risi ham endi to'xtamir aka? U yerda tikuvchilikdan qilardim. Mana shunday qiz topishsin endi. Ya, albatta. Qo'limdan keladi, maqtanmasi. O'g'il bolani ishimmi? Bu yoqdan kelishimdan bir 2 kun oldin 5 xonali imorat remont qildim. Remont qildingiz o'zingiz? Da. Uylarni remont qilaman deb deysizdan to'xtamoqchi bizib. Voy deb. Hozir shuni atkas qilib, men baribir borishim kerak dedim-da. O'zim o'rgilay. Shunday yetib keldim. Zamirajon, sog' bo'ling. Bizni ham ko'ramiz. Biz ham sizni ko'ramiz. Ishoning. Shu gal haqiqiy baxtingiz keladi. Xudo xolasi. Amina opajonim ko'rgan kelgandim, lekin u kishilarga faqat Allohdan sog'lik so'rayman. Amina opa menda hozir operatsiyadan keyingi xotirlar tiklanish davridalar, sog' bo'lsinlar. Amina opajon, sog'ayib keting, xudo xolasa. Allohim shifosini, dardini bergan shifosini ham beradi. Aytganingiz kelsin. Aytganingiz kelsin. Allohdan faqat sog'lik, salomatlik so'rayman sizga. Siz uchun yashang. Rahmat. Sog' bo'ling. Bileta tekstil mahsulotlari 100% paxta tolasidan tayyorlangan, Zabirani o'ziga o'xshagan sof, chiroyli narsalar. Sog' bo'ling. Xo'p. Xo'sh, to'xta Murat aka. Endi ikkita qizimiz chiqdi. Ha. Kim masalan menga panonchi yoqdi deb ayta olaydi, men shuni aytganini qila olaman, shuni baxtli qila olaman deb 100% garantiyalar bormi? Endi bu men bolam kichkina yosh endi, mayli uni qo'shing. Mayli, ha. Endi bu o'qigan dedingizlar, o'qigan tushunadi-da. Endi o'qiganmi, o'qimaganmi, o'qigan bo'lsa bo'ldi, ayolning o'rni, erkakning o'rni qayerda bo'lsa, bilsa shu bo'ldi, eng muhimi. Ha, ha. Bu o'qish bu muhim emas. Hayotni o'qigan. Hayotni o'qigan bo'lsa bo'ldi, boshqa. Hech bo'lmasa uyda bironta otam yonim o'zini eplaganda ham boshqa edi. Uzoqlik qiladi demoqchiman, borib shu maqsad. Samarqandda endi baribir musiqa qilar yo'q. Qashqadaryoq. Yaxshi. Baxtin topsin. Yashang. Men hozir chiqqan qiz bilan bir gaplashib ko'rsam. Qaysi qiz bilan? Hozir Qashqadaryoq. Qashqadaryoq qiz bilanmi? Shahrisabz Zamira bilanmi? Chiqib gaplashasizmi? Marhamat, chiqib gaplashing. Xo'p, sizda nima gap, Soyibjon? Sizcha yetgan. Akalarimni baxtini Xudodan so'rab turibmandek. Lekin azizlar, Soyibjon Odilovni yana bir marotaba mamnuniyat bilan sizlarga tanishtirib o'taman. Soyibjon Odilov 26 yoshda Andijonni izboskanidan azizlar. Shunda ko'rinib turibdi, juda ham yaxshi.
Endi taqdirni bir taqazosi bilan bu bola ajrashib ketgan bilan lekin juda ham imonli insofli bola. Xudo xohlasa qizingizni albatta baxtli qiladi. Marhamat. Qo'ng'iroq qilishinglar mumkin bo'ladi. Sog' bo'linglar. Asalbek, tez kunlar ichida ilohim baxtimizni topdik deb bizni Diyor-Yor dasturiga ilohim telefon qilinglar, xo'pmi? Xudo xohlasa inshaalloh. Xo'p, To'xtamurod aka, lekin biz sizlarni quruq jo'natmaymiz, ha, bu yerda tekstil mahsulotlardan Asalbekka va albatta Soyibjonga. Siz o'zingizga. Aha. Sağ bolilar, aman bolilar. Baxtingiz tez açılsın. Ota-onangizga selam bizim namımızdan. Hoş, qani yoshlarga nima gap? Keling. Nima bo'lyapti? Nima deydi Baxtiyor? Kishilar 85 ekanlar. Nima qildim? Yoshingiz erta ketdim, nima bu? Yo'q dedilar. Men uyga boraylik, gaplashib ko'ramiz. Unda men faqat meni ham boshimda 3 akam, bir dadam bo'ladi. Ha. Uyda borib maslahatlashamiz. Telefonlashamiz dedim. Sabirajon yo'q demang. Marhamat, To'xtamurod aka, nima deyapti Baxtiyor? Baxtiyor nima deydi? Soch qo'yatdi endi? Nima deydi Baxtiyor? Agar bu qiz hozir bo'pti deb qolsa, ertaga buni ota-onasiga ham yoqishing kerak, aka-ukalarga ham yoqishing kerak. Ish joyini bilish kerak, qancha daromadingni bilish kerak, uy joyini bilish kerak. Zakistan o'tishing kerak, boshqa qilishing kerak. Albatta Zakistan o'tish kerak. Aytamiz. Albatta. Birinchi o'rinda Zakistan, To'xtamurod aka, birinchi o'rindan. Birga bo'lar endi bo'lmasam Baxtiyorjon. Xo'sh, To'xtamurod aka, mana beringchi. Millita sovg'amiz sizdan qolib ketyapti-yu. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, omon bo'ling. Azizlar, dasturimiz demak ayni mana shu yerda nihoyasiga yetyapti. Biz esa xayrlashgimiz bo'lmasa ham, lekin soat millari aynan 20:00 ga yaqinlashgandan so'ng ZOTV'da yana boshqa dasturlarga navbat berishimiz kerak. Ustoz, marhamat. Xulosa. Shu Gulmira haqida juda ham menga yoqdi har tomonlama. Endi bunday qizni tarbiyalash o'zi oson bo'lmasa kerak. Qara, ikkita diplom, boshqa narsa, Ispaniyaga borib kelgan, hamma narsani yo'qlagan. Nimagadir faqat taqdir bo'lmaydi. Men chin ko'ngildim bu qizga taqdir ochilsin, baxtli bo'lsin deyman. Zamira kelganda nima deyish mumkin? Ajrashganman ham bu qiz yoshiga qaramasdan hali hayotga juda uniqa puxta tayyor emas. Ko'rinib turibdi, ezilgan qizdi. Lekin o'tbetga boradigan bo'lsa, turmushga chiqib, menimcha bu eplab ketadi, yaxshi oila quradi. Xudo xolis. Ikkalovi ham shunday qizlar ekan. Yaxshi bo'ldi kelishgani. Ikkala qiz ham ajoyib qizlar ekan. Ajoyib, ajoyib. Samarqandligimiz Ali Taylo'dan bunaqasini ko'rmovdim. Ochiqcha. Har tomonlama. Ani aytadi, g'ich talant. Talant, hamma narsa mujassam ekan-da. Xo'sh, azizlar, demak, biz bugun 5ta taqdirni ko'rdik-da, 3ta kuyovlikka nomzodni va 2ta kelinlikka nomzodlarimizni. Ta'kidlash joizki, bu aynan dastur uchun aytilayotgan gap emas. Har 5ta nomzodlar ham bir-biridan yaxshi. To'g'risida Asalbekni ko'p gapirmasa ham bo'ladi. Bu inson shu ota-onasini duosini olish uchun shu yorug' olamda yashayotgan bolada bu. Baxtiyorjonni qarang, bepushtligi tufayli ajrashgan ekan, ayoli ruxsat beribdi, lekin o'zi yomon bolaga o'xshamayapti. Soyibjon ham xuddi shunaqa, ayoli ketgan bo'lsa ham xiyonat qilib, lekin aytayaptiki, Xudo xohlasa men albatta keyingi qizni baxtli qilaman. Gulmira-ku, endi men gap so'z ojiz, til ojiz bu qizga. Ilohim ko'z tegmasin deyman faqat. Faqat tezroq baxt kulib boqsin shu qizga ilohim. Zamiraxon-ku, mani yuragimni tilib ketdi. Bu ba'zida shunaqangi bir haqiqatdan ham uni odobini ko'rib, tarbiyasini ko'rib voy deborasan. Lekin tushgan oilasi uni voylatib boradi-da. Shu bugun qatnashganlarni hammasini uyida ilohim tez kunlar ichida baxt kirib borsin-u, baxt doimo ularga soyabon bo'lsin deymiz. Ko'pki emas, ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz, lekin ungacha esa Bilida tekstil mahsulotlari, Validam liboslar do'koni va albatta Umida xonim Muhammad Xo'jayevaga ko'rinish uchun tashakkur bildiramiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Xayr, salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar.